bir kör yigitdan hapovmen bitikda savollarim bor desam, men bemalol xona keldim. Yorug' nima bilasizmi desam, tasavvur qiling azizlar, yo'q bilmayman, u nima u deyapti. Tug'ma ko'rdi u. Yorug' nima his qilasizmi desam, yo'q uni his qilmayman deyapti. Quyosh haqida nima fikringiz bo'lsa, yumalaligini aytishgan deyapti. Odam shakli haqida desam, yo'q odamni ham deb tasavvur qila olmayman deyapti. ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل هذا